Xotiningni taroziga chiqarasan, tarozida qancha yuk bossa o'shancha tillo berasansa kim uylanardi? Kim xotinlik bo'la olardi? Qani? Eng yengil xotin 45 kilo bo'lib tursa, 45 kilo tillo ber kim uylanadi? Hech kim uylanmaydi. O'shaning uchun arzon narxda baholab qo'ydi, lekin qimmatbaho ne'matni berdi. Busiz hayot emas, tatimaydi. Xotiningiz olgan kuningizdan boshlab uyingizda tekin qorovul, xotiningiz olgan kuningizdan boshlab tekin oshpaz, xotiningiz olgan kuningizdan boshlab tayyor sipiriqchi, xotiningiz olgan kuningizdan boshlab tayyor bolalarni tarbiyachisi, kirlaringizni yuvib beradigan, oq yuvib oqtaradigan. Vaholanki shu tekin xizmatkorga birortamiz insofan bir oylik berayotganimiz yo pul berayotganimiz yo mana shuncha ishlarni qilyapsan, baraka topkir, boringga shukr. Mana shu ishlarni baribir boshqa odamga qildirganda ham men pul ham berardim, lekin sen